Mutodlikka qarshi jarayonning birinchi bosqichida G'azni rasmiylari turli mintaqalardan 570 mutodlikka chalingan insonlarni to'plab maxsus davolash markazlariga jo'natganlar. Ulardan aksarisi mutodlik sabab uzoq muddatdan beri oila a'zolaridan ajralib qolgandi. Ammo sog'ayib ketishga umidlari bor. Yoshlarni giyohvandlikka berilmaslikka chaqiraman. Hozir oilamdan uzoqdaman. 24 soat ularni eslayman. Farzandlarim, ukalarim, opa-singillarim, xotinim va hammasi har soat ko'zim o'ngiga keladi. Ularni sog'inaman. Har lahza qachon ozod bo'lib, oilamga qo'shilishni umid qilaman. Mutaxassislarga ko'ra, mutodlar davolansa ham eski odatga qaytadilar. Ba'zi bemorlar ham ularga ish ta'minoti yaratilishi muhimligini urg'ulashmoqda. Agar yoshlar ishsiz bo'lsa, yoshlar uchun ish o'rinlari yaratilishi kerak. Bu esa muammo bo'lib, ularni uyoq-buyoqqa sarson-sargardon bo'lishga majbur qiladi. Siz ular uchun ishlashingiz kerak. Mutodlar kamida bir oy davolanadi va qon tekshiruvidan o'tmagunga qadar markazni tark eta olmaydilar. Sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan viloyat shifoxonasining har bir bo'limidan shifokor va nurslar tayinlangan. Har kecha 10 ga yaqin shifokor va nurs navbatchilik qilib sifatli xizmat ko'rsatyapti. G'azni rasmiylarining aytishicha, shahar va uning atrofida 110 mingdan ortiq mutod mavjud. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, Afg'onistonda qariyb 4 million kishi mixattir moddalarini iste'mol qiladi.